Assalamu alaikum, hurmatli tadbir qatnashchilari, hurmatli otalar, hurmatli qo'shnilar, hurmatli qarindoshlar. Avvalambor so'zimni boshida chetda turgan hammalaringizni sizlarni, sizlar orqali Jallobod ahlini, Suzaq ahlini, Andijonimizni xonobod ahlini, O'zbekiston Respublikasining mustaqilligini 32 yillik bayrami hamda Qirg'iziston Respublikasining mustaqillik bayrami bilan shaxsan o'zim nomidan, viloyat hokimligi nomidan, hozir mana yo'lda kelyapsam, hurmatli prezidentimiz ham aloqaga chiqib, hammani men nomidan tabriklagin dedi. Shaxsan hurmatli prezidentimiz nomidan butun shu yerda turgan sizlarni, siz orqali butun elni tabriklashga ruxsat berasizlar. Qizi bu yerda, o'g'li bu yerda. To'ylariga, marakalariga, tadbirlariga o'tolmagan kunlarni ham ko'rdik. Zor-zor titragan kunlarni ham ko'rdik. Xudoga ming marta shukr, bugun hurmatli prezidentlarimizni oqilona, adolona, xalqchil oborayotgan siyosatini zamirida mana shunday yana qaytadan mana shu postlarimiz ochilib, ikkita elni birlashtirish bo'yicha juda katta-katta ishlar amalga oshirilyapti. O'zbekiston Respublikasi Nordostdagi Begobod ko'rgazma bekati rasmiy ochilib, o'shuning bilan ikki yil do'stligim qutlug'imiz. Onda osmondan tegan kunimdir, suyunib tursam tushunim, tarjimasi tilimdir. Amin.